Rossiyaning Volgograd viloyati Suravikino shahrida mahkumlar 19-chi jazo koloniyasini egallab olishdi. Mazkur qamoqxonada intizom komissiyasi majlisi o'tayotgan bo'lgan. Hodisa chog'ida bir necha kishi halok bo'lgan. Kuchlatar tuzilmalarga yaqin Telegram kanallar koloniyada tasvirga olingani aytilayotgan videolarni yoyinlashdi. Videolarda koloniyani egallab olgan 4 kishi aks etgan. Ular o'zlarini Islomiy davlat mujohidlari deb atashmoqda. Islomiy davlat AQSh va boshqa qator davlatlarda terrorchi tashkilot sifatida tan olingan va taqiqlangan. Video yozuvlarda 4 kishi garovga olinganini ko'rish mumkin. Ularning hammasi jazoni o'tash federal xizmati kiyimida bo'lib. Ulardan 3 nafari aftidan o'ldirilgan, 4-tinchisi esa bo'yindan yaralangan. Hujumchilar pichoqlar bilan qurollangan. Rasmiylar tarqatgan orientirovkalarga ko'ra, hujumchilarning 2 nafari o'zbekistonlik, yana 2 nafari tojikistonlikdir. Telegram kanallarda hujumchilar yasama pichoqlar bilan qurollangani va garovda ushlab turgan formadagi shaxslar aks etgan videolar paydo bo'ldi. Kadrlardan ulardan biri yasama portlovchi moslamaga o'xshash jiletni kiyib olganini taxmin qilinmoqda. Videolardan birida hujumchilardan biri qamoqxona xodimlarini mahbus musulmonlarni o'ldirgani, qiynoqqa solgani, soqollarini olgani va joynamozi diniy kitoblarini tortib olganlikda ayblagan. Shuningdek, ular 19-chi koloniyaning qo'lga olinishini Crocus City qo'lga hujum qilganlar uchun qasos deb aytmoqda. Boshqa bir video yozuvda 4 mahbus arab yozuvi bitilgan qora bayroq bilan suratga tushib, takbir aytayotgani. Ulardan biri esa formadagi odamni bo'yniga pichoq tirab turgani tasvirlangan. Boshqarma vakillari garovdagilarni ozod qilish bo'yicha chora-tadbirlar olib borilayotganini ma'lum qilishdi. Qamoqxonada qancha kishi garovda qolayotgani noma'lum. Volgograd muftisi Batakifah Muhammad koloniyani qo'lga olganlarni yo'q qilishga da'vat etdi. Baza nashri koloniya rahbari Andrey Divatov dohil 5 nafar garovdagi shaxs qochishga muvaffaq bo'lganini iddao qilmoqda. Xabarda Divatovning reanimatsiyada ekani aytilgan. Sapa Kavkaz xabarida aytilishicha, koloniyani egallab olgan mahkumlar o'zlariga 2 million dollar miqdorida pul va vertolyot berilishini talab qilishmoqda. Hodisa yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, jazoni o'tash federal xizmati markaziy apparati guruhi voqea joyiga yo'l olgan. Baza Telegram kanalining ta'kidlashicha, maxsus kuchlar hujumi yarim soat davom etgan va barcha garovga olinganlar ozod qilingan. Telegram kanalida shuningdek, hujum chog'ida bir terrorchi o'ldirilgani, yana 2 nafari yaralangani haqida xabar berilgan. Mersh Telegram kanali xabar berishicha, koloniyani qo'lga olganlarning barchasi yo'q qilingan. Hindiston bosh vaziri Ukrainaga ilk safarini boshladi. Ukraina Kursk hududiga AQShning yuqori aniqlikdagi bombalari bilan zarba berganini e'lon qildi. Rossiyaning 20dan ziyod ishlab chiqarish shirkati bankrotlik yoqasiga kelib qolgani yuzasidan hukumatga arz qildi. Ukraina urushining 912-chi kuniga oid yangiliklar bilan Ozodlik studiyasida Umid Bobomatov. Assalomu alaykum. Hindiston hukumat rahbari Narendra Modi Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bilan muzokara o'tkazish uchun 23 avgust juma kuni urush holatida bo'lgan Kiyevga yetib keldi. Bu Ukraina 1991 yilda Sovet Ittifoqidan mustaqillikka erishgandan beri Hindiston bosh vazirining Ukrainaga ilk safaridir. Davlat rahbarlari Kiyevdagi Mahatma Gandhi haykalini ham ziyorat qilishdi. Modini Kiyevda istiqomat qilayotgan hindistonliklar qutlashdi. Tashrif Ukrainadagi urushning beqaror pallasiga to'g'ri keldi. Ukraina kuchlari 6 avgust kuni bostirib kirishgandan keyin ham Rossiyaning g'arbiy Kursk viloyatida qolmoqda va barqaror olg'a siljishmoqda. Modi Kiyevga tashrifi arafasida payshanba 22 avgust Varshavada do'st davlatlar ko'magida Ukraina va G'arbiy Osiyodagi mojarolarni tugatish uchun yordam berishga tayyorligini aytdi. Ukraina va Pashchim Osiyoda chal rahe sangarsh
Do'stlar, Ukraina va G'arbiy Osiyoda hukm surayotgan vaziyat barchamizni chuqur tashvishga solmoqda. Hindiston hech qanday mojaro yoki muammoni jang maydonida hal qilib bo'lmasligiga qat'iy ishonadi. Har qanday inqirozda begunoh odamlarning qurbon bo'lishi eng katta muammodir va shu bois biz tinchlik va barqarorlikni tezda tiklash uchun muloqot va diplomatiyani qo'llab-quvvatlaymiz. Buning uchun Hindiston har tomonlama yordam berish maqsadida do'stona davlatlar bilan ishlashga tayyor. Donald Tusk Modining izohlarini mamnuniyat bilan qabul qildi va Ukrainaga tashrifi tarixiy bo'lishini aytdi. Dziękuję bardzo i dziękujemy państwu. Ukrainada 23 avgust mamlakat davlat bayrog'i kuni sifatida nishonlanmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy juma kuni Kiyevda davlat bayrog'ini ko'tarish marosimida mamlakat harbiy xizmatchilariga murojaat qildi. Biz adolatga bo'lgan o'z huquqimiz uchun kurashyapmiz. Ukrainani vayron qilish uchun kelgan, uyimizni vayronalarga aylantirgan jinoyatchilarning uylari vayronalar bo'lishi kerakligi uchun kurashamiz, dedi Zelenskiy. Marosim Ukraina mustaqillik kuni arafasida bo'lib o'tdi. Davlat bayrog'i marosimi davomida Vladimir Zelenskiy Ukrainaning Kursk viloyatiga bostirib kirishi urushni Kiyev shartlari asosida tugatish bo'yicha tizimli sa'y-harakatlarning bir qismi ekanligini aytdi. Наші оборонні операції на Донеччині, Харківщині, на півдні України. Донецьк ва Харків флотидаги мудофаа амалиётлари, Россиянинг Қора денгиз флотини яксон қилиниши. Kursk viloyatidagi operatsiya va deyarli har kuni Rossiya harbiy obyektlariga berilayotgan zarbalar. Bularning barchasi Ukrainani himoya qilishdagi tizimli sa'y-harakatlarimiz va urushni mustaqil Ukraina sharoitida tugatishga qaratilgan urinishlarimizning bir qismi. Ukraina Kursk viloyatidagi asosiy maqsadlarini oshkor qilmayapti, biroq Rossiyaning Ukrainaga kelgusi hujumlar oldini olish uchun buffer zona yaratayotganini aytmoqda. Ukraina va Rossiya manbalari 22 avgust kuni Krasnodar o'lkasidan anneksiya qilingan Qrimga parom kechuvi hududiga raketa zarbasi berilgani haqida ma'lumot tarqatishdi. Asterojna Novosti dohil qator Telegram kanallar parom kechuvi hududidan osmonga urilayotgan qora tutun videosini yoyinlashdi. Keyinroq Krasnodar o'lkasi tezkor shtabi Telegram kanalida Kavkaz portida yonilg'i quyilgan Konro Trader tsisternali temiryo'l paromi hujumga uchragani, zarba ortidan yong'in chiqqani, jabrlanganlar haqida hozircha ma'lumot yo'qligi haqida xabar qilindi. Bu paromning hujum oldidan olingan videosi. Provardida yonayotgan parom videolari ham paydo bo'ldi. Rossiya rasmiylari ma'lumotiga ko'ra, paromda 30 ga yaqin sisterna bo'lgan. Yong'inni o'chirishga o't o'chiruvchi poyezd jalb qilingan. Moskva vaqti bilan soat 18:45 larda tezkor shtab parom Kavkaz bandargohi havzasida yetgan shikast tufayli cho'kib ketganini ma'lum qildi. Kavkaz porti o'z ishini to'xtatgani aytilmoqda. Ba'zi nashrning ma'lumot olingan manbalariga ko'ra, parom ekipajining 15 a'zosi taqdiri noma'lum. Ukrainalik harbiylar paromga berilgan zarbaga oid xabarlarni hozircha izohlashmagan. 22 avgust kuni Kerch ko'prigi bo'ylab harakat va Sevastopol kurfazidagi suv yo'lovchi transporti harakati to'xtatib qo'yilgan. Ukrainalik harbiylar Qrimdagi obyektlarga muntazam ravishda raketa zarbalari berib kelishadi. Kavkaz bandargohi yaqinidagi paromga qilingan Ukraina hujumidan keyin 17 kishi qutqarib olindi, bir kishi qidirilmoqda deya xabar berdi rus rasmiylari. Rossiya gvardiyasining harbiy dengiz otryadi qutqaruv operatsiyasiga jalb qilindi, deyiladi Rossiya Milliy gvardiya Janubiy okrugi e'lon qilgan rasmiy bayonotda. Ma'lumot uchun Kavkaz porti Kerch bo'g'ozining sharqiy qismida Krasnodar o'lkasida joylashgan. Krasnodar gubernatori Vinyamin Kondratyev parom hujum oqibatida cho'kib ketganini tasdiqladi. Gubernatorga ko'ra, yonilg'i suv bo'ylab tarqalmasligi uchun himoya choralari ko'rilgan va suv yuzasiga maxsus suruvchi materiallar tashlangan. Ukraina esa Rossiya hududiga dronlar hujumini keskin oshirdi. Rostov viloyatining Proletars shahridagi neft 7-chi kun yong'in davom etayotgan omborga uchuvchi apparat hujumidan keyin juma kuni ertalab yana kamikadze dronlar hujumiga uchradi. Bu haqda Rossiyaning qator Telegram kanallari xabar berdi. 20 avgust holatiga ko'ra yong'in maydoni 10 000 kvadrat metrni tashkil qilgan. Ayrim xabarlarga ko'ra omborxonaning
74 ta sisternasidan kamida 22 tasi yonib ketgan. Rostov viloyatidagi neft omborxonasidagi bir haftadirki Ukrain droni hujumi oqibatida chiqqan yong'inni o'chirish olmayapti. Bu kecha qilingan Ukraina hujumidan keyin Marinovka aerodromi ahvoli. Kadrlarda Volgograd viloyatidagi Su-34 qiruvchi bombalovchi havo kemalari joylashgan turargohda qator angarlar va uchoqlarga zarar yetganini ko'rish mumkin. Rossiya mudofaa vazirligining payshanba kuni e'lon qilgan hisobotiga ko'ra, rus kuchlari Donetsk viloyatidagi Mijivoye qishlog'ini egallab olgan. Rossiya kuchlari Kharkiv, Donetsk, Sumy va Zaporojye kabi ko'plab yo'nalishlarda hujum boshladi. Ukrainaning 9 ta qarshi hujumini qaytardi. Ukraina kuchlariga talofat berdi. 30 dan ortiq texnikani, jumladan Ukraina tanklari, zirhli texnikalari va Amerikada ishlab chiqarilgan gaubitsalarni yo'q qildi, deyiladi xabarnomada. Rossiya havo hujumida mudofaa kuchlari MiG-29 qiruvchi uchog'i va 91 ta dronni urib tushirganini aytmoqda. Ukraina qurolli kuchlari esa payshanba kuni hisobot e'lon qilib, o'sha kuni frontga yaqin hududlarda 78 ta jang bo'lib o'tgani, Rossiyaning faolligi Pokrovsk yo'nalishida yaqqol namoyon bo'lganini aytdi. Rossiya kuchlari o'sha kuni Ukraina pozitsiyalariga 33 ta hujum uyushtirdi. Ukraina kuchlari bu hujumlarning 28 tasini qaytardi, deyiladi hisobotda. Ukrainaning 3-chi hujum brigadasi Kharkiv viloyatida hujum operatsiyasini boshlagani, Rossiyaning mudofaa punktini egallab olgani va taxminan 2 kvadrat kilometr oldinga siljiganini e'lon qildi. Brigada qo'mondonligi e'lon qilgan kadrlarda yaqin orada yaxshi xabarlar bo'lishi va'da qilingan. Ozodlik taraflar berayotgan ma'lumotlarni tezkor tasdiqlash imkoniga ega emas. Kecha Ukraina qo'shinlari Kursk viloyatida joylashgan rus armiyasi qo'mondonlik punktiga AQShda ishlab chiqarilgan GBU-39 bombalari bilan hujum qilgani aks etgan videolarni e'lon qildi. Buni Ukraina qurolli kuchlari harbiy havo kuchlari qo'mondoni Nikolay Alishuk ham o'zining Telegram'da sahifasida tasdiqladi. 17 avgust kuni Rossiya mudofaa vazirligiga yaqin bo'lgan Rybar Telegram kanali Kursk viloyatining Korinevskiy tumanidagi Vnizapnaya qishlog'ining shimoliy chekkasida yuqori aniqlikdagi GBU-39 bombalaridan foydalanilgani haqida yozdi. Ukraina qo'shinlari tomonidan AQSh qurolining Rossiya territoriyasida foydalanishi birinchi marta qayd etildi. Ularning parvoz masofasi taxminan 110 kilometrni tashkil qiladi. Iyun oyida Qo'shma Shtatlar Ukrainaga Rossiya bilan chegara chizig'i bo'ylab Amerika qurollari bilan hujum uyushtirishga ruxsat bergan. Kiyevning g'arbdagi ittifoqchilari Ukrainani qurol-yarog' bilan ta'minlab kelmoqda, biroq eskalatsiya Rossiya-Ukraina chegarasidan tashqariga yoyilishidan qo'rqib, g'arb qurollardan Rossiya ichkarisida foydalanishga cheklovlar qo'ygan. Ukraina jabhasidagi urushayotgan ikkala tarafga ham asosiy talafotlarni aynan dronlar keltirmoqda. Uchuvchisiz apparatlarga qarshi kurashning yangi usullarini frontning o'zida kashf etilmoqda. Rossiyalik propagandachilar dronlarga qarshi qoplamaning yangi versiyasiga ega tanklarni namoyish etishdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin mahalliy gubernatorlar bilan video anjuman shaklida bog'lanib, Ukraina bilan chegaradosh viloyatlardagi vaziyatni muhokama qildi. Kursda evakuatsiya zonasidagi 150,566 nafar aholi istiqomat qiladigan 8 ta tuman bor. Bugungi kunga kelib bu hududlardan 133,190 kishi ko'chirildi. 19,376 kishi hali ham mintaqada qolmoqda. Biz odamlarni xavfsiz joylarga joylashtirishni davom ettiryapmiz. Bryansk viloyati gubernatori Aleksandr Bogomaz chegara hududlaridan aholini favqulodda evakuatsiya qilish bo'yicha mashg'ulotlar o'tkazilganini ma'lum qildi. Putin video muhokama davomida Ukrainaning Kursk atom elektr stansiyasiga zarba berishga uringanini aytib, Moskva bu haqda MAGATE'ni xabardor qilgani va vaziyatni baholash uchun tashkilot mutaxassislari kelishini kutayotganini qo'shimcha qildi. Belgorod viloyati hokimi Vyacheslav Gladkov Putinga yangi o'quv yiliga tayyorgarlikning borishi bo'yicha hisobot berdi. Ota-onalar farzandlarining kelajagini o'ylab boshqa hududlarga ko'chib o'tish masalasini ko'rib chiqadi, chunki masofaviy ta'lim baribir an'anaviy ta'limdek bo'lmaydi. Shu bois bolalar hayotiga bo'ladigan ehtimoliy xavflarni bartaraf etish uchun har qator chora-tadbirlarni ko'ryapmiz. Boshpanalar qurish, terrorizmga qarshi kurash doirasida
mudofani kuchaytirish choralari shular jumlasidan. Rossiyaning 20 dan ziyod ishlab chiqarish shirkati sanoat va savdo vaziri Anton Alixanovga xat yo'llab do'st ülkeler dahil xorijiy mamlakatlardan o'ta zarur xomashyoni sotib olish imkoni bo'lmayotgani tufayli ishlab chiqarish to'xtab qolishi mumkinligi va o'zlariga bankrotlik xavf solayotganini bildirdi. Xat mualliflari orasida qurilish va avtomobil sanoati vakillari hamda maishiy texniki ishlab chiqaruvchilar ham bor. RBK xabariga ko'ra, bu xavotirlarga sabab Yevropa ittifoqi tomonidan yaqinda Rossiyaga qarshi kiritilgan 14-chi sanksiyalar paketi bo'lib mazkur paket qabul qilinishi natijasida mamlakatga AQSh, Yevropa, Yaponiyadan, so'nggi paytda esa Xitoydan ham muhim materiallar yetkazib berilishi to'xtatilgan. Bu yerda gap eng avvalo muzlatgichlar, avtomobillarning ehtiyot qismlari, quvurlar, montaj kubiklari, germetiklar va quyma pollar ishlab chiqarishda foydalaniladigan polimetilen fenizol atsetinlar haqida ketmoqda. Hatto mazkur holatda Rossiya iqtisodiyoti 100% importga qaram ekani aytilgan. Urush esa Rossiya shaharlarining ham tashqi qiyofasini o'zgartira boshladi. Ukrainaning davom etayotgan hujumi fonida Kursk viloyatida tinch aholini himoya qilish uchun beton boshpanalarni o'rnatish boshlandi. Bu haqda Aleksandr Smirnov xabar beradi. Viloyat markazi Kursk shahridagi jamoat joylarida allaqachon bir nechta shunday boshpanalar o'rnatilgan. Kursk shahrida 60 ta boshpana o'rnatish rejalashtirilgan, ularning aksariyati 1-sentyabrgacha o'rnatiladi. Bu boshpanalar odamlarni otishmalardan himoya qilish imkonini beradi. Bekatlari yaqinida va jamoat joylarida o'rnatdik. Endilikda bog' va xiyobonlarga ham o'rnatishni rejalashtiryapmiz. Rossiya 24 telekanali Kursk shahri markaziy ko'chalarida beton boshpanalar paydo bo'lgani aks etgan lavhani yoyinladi. Bu bugungi yangiliklar edi. Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim yangiliklarni, hodisalarni ozodlikda kuzatib boring. Tarmoqlarimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta undagi tugmachalarni bosib qo'yishni unutmang. Xayr, omon bo'ling.